assalomu alaykum do'stlar sizlar bilan umar zokirov va bugungi videoyimiz Flame Heater, ya'ni hozirgi internet magazinlarida juda ham ko'p reklama qilayotgan mana bunaqa -e mini pech haqida bo'ladi yaqinda internetdagi yangiliklar o'qish jarayonida bir mahsulotga ko'zim tushdi va u mahsulotga qiziqishim ortdi u mahsulotni reklamalarini ko'rdim e, reklamadagi yozuvlarini o'qidim narxini ko'rdim va o'sha mahsulot aslida necha pul turishi haqiqatda reklamadekmi narxiga yarashami shularni tekshirish maqsadida o'sha mahsulotni topdim e, biz reklamadagi mahsulotni o'zini buyurtma qil olmadik chunki u yerda narxi juda e, judayam qimmat ekan o'sha mahsulotni o'zini topib shu mahsulotni ko'rib tekshirib o'sha jarayonda olgan xulosalarimni sizlarga taqdim etishga niyat qilib ushbu videoni oldim demak bugungi videoyimiz internetda yaxshigina reklama qilinayotgan Flame Heater mini isitgichi haqida bo'ladi bu isitgichni tekshirib ko'ramiz ishlatib ko'ramiz haqiqatda reklamada ko'rsatilgandekmi narxiga yarashami sifatlimi shular haqida biroz gaplashamiz br you can't escape the chill and cranking up the heat just drives up your utility bill so to stay warm you load up on clothes blankets and comforters galore. But not anymore. Introducing Flame Heater from Bell & Howell, the amazing remote controlled room heater that delivers comforting heat instantly. Simply plug Flame Heater into any standard wall outlet. Turn it on and dial in the desired temperature on the digital thermostat. Flame Heater condenses the performance of a space heater into a compact unit that delivers 600 watts of heating power to warm up a room in no time. And Flame Heater comes with a remote control so you can adjust the temperature up to 90 degrees, switch the fan speed from low to high, or set the timer to automatically shut off. Without leaving your bed or couch. Now you can enjoy the comfort and warmth of a fireplace at home. With the convenience of a portable heater, you can move from room to room so you heat the space you're in without paying to heat the whole house. Keep warm and toasty by drafty doors and windows. Stay comfy, cozy in your favorite reading or sewing spot. Or enjoy a nice warm bathroom every morning. Now dad can work year round out in the workshop or garage. And your office or cubicle can be warm and cozy all the time and its compact design makes it great for travel to control the heat in your hotel room and it's ideal for apartments college dorm rooms rvs and anywhere or anytime you want to stay warm comfortable and cozy stop paying outrageous utility bills or wasting hundreds of dollars on bulky floor heaters get the flame heater from bell and howell and now the flame heater with push button digital display and remote control is yours for just $19.99 <laughs> joylangan ekan o'sha reklama qilingan flame hiter isitgichining xuddi o'zi biz aynan reklamadagini sotib olmadik sababini aytdim bu yerda biroz qimmatroq ekan komplektida kichkinagina qo'llanmasi va mana bu komplektda kerak bo'ladigan ya'ni pult bilan keladi deb yozilgan bu komplektda pulti yo'q ekan bu karobkasida hozircha bu asosiysi emas chunki bizga mahsulotimiz o'zi qiziq to'g'ri komplektda pulti bo'lmasligi mumkin ushbu videodan keyin mahsulot yoqsa xohlasangiz shu mahsulotni o'zingiz buyurtma bersangiz bo'ladi pulti bilan kelishi kerak demak mana bu o'ng tarafida mini pechimizni o'chirib yoqadigan knopkasi bor mana bu orqa tarafida mana har tarafga burilish imkoniyatiga ega bo'lgan yevropa standartiga mos rozetkasi bor mana bu orqa tarafda kullerga o'xshagan parragi bor bu parrag vazifasi mana bu yerdagi radiatorga o'xshagan isitgichdagi havoni bizga haydab berish vazifasini bajaradi mana bu yerda esa haqiqatda uch d formatda rasm ishlangan xuddi o'tin yonib turganga o'xshaydi buni birozdan keyin ko'ramiz mana bu yuqori qismida esa mana bu yerda plyus belgisi bor bu minus taymer va speed tezlik belgisi endi bu pechkamizni yoqib ko'ramiz ko'rishinglar mumkin Juda e, ham chiroyli effekt bermoqda ayniqsa bu qorong'ida yaxshi ko'rinsa kerak mana ko'ryapsizlar Qorong'i xonada mana bu e, svetlar bilan yana ham chiroyli ko'rinar ekan endi mana bu aytib o'tganimizdek mana bu yerdagi knopkasini bossak mana bu yevropa standartdagi rozetkasi aylanadi va xohlagan shaklimizda o'rnatib qo'yishimiz mumkin mana bu yuqori qismi deysa, vaqtini belgilashimiz mumkin mana bu knopkasida tezligini belgilashimiz mumkin lekin hozir bizda bitta muammo bo'ldi u um, muammoni ham sizlarga aytib o'taman hozircha mana shu holatda ishlaydi mana kattaligini ko'rdyapsizlar va buni eng asosiy joyi mana shu yerda isitish vazifasini bajaradi ushbu flayme hiter deb nomlangan mini pechkamiz bilan biroz tanishib oldik ajablanmasligingiz mumkin mana bu yuqori qismida kichkinagina lcd ekran bo'lardi mana shu yerda pechkamiz chiqarayotgan havoni gradusini necha gradusligini ko'rsatib turardi va mana bu tezlik knopkalari shunga o'xshagan knopkalari bor bularni bosganimizda mana shu yerda ko'rsatib turish kerak edi e, mana bu yerdan esa issiq chiqish kerak edi e, gap shundaki balki biz xitoy mahsulotining ham xitoyini sotib olgan ekanmiz yana bilmadim e, ikki marta elektrga ulab tekshirib ko'rganimda bu e, ichida замекания bo'lib e, biroz qattiqroq ovoz chiqarib xullas e, buzilib qoldi shuning e, e, uchun e, faqatgina tovush chiqyapti parrag ishlayapti mana bu yerda trи d deb maqtalgan e, rasmlari ishlayapti lekin o'zi issiq havo haydamayapti lekin bungacha man o'zim tekshirib ko'rdim qanchalik issiq havo chiqarishini ham tekshirib ko'rdim haqiqatda issiq havo chiqardi buni tan olish kerak necha gradusligini aniq aynı, aniqlay aynı, olmadim lekin haqiqatda issiqlik chiqarayotganligini o'zim tekshirib ko'rdim unday bo'lsa ishlamaydigan mahsulotni olib nimaga bizga ko'rsatyapsan degan savol tug'iladi endi shu mahsulotni ham internetda reklama qilib qanchadir summada sotishayotgan bo'lsa baribir xitoy mahsuloti ko'rinib turibdi biz o'sha mahsulotni aynan o'zini sotib ololmadik chunki hozirda bizni daromadimiz bunchalik katta emas lekin kelajakda shunday ish qilmoqchimiz ya'ni internetda reklama qilinayotgan mahsulotlarni sotib olib sizlarga aslida qandayligini taqdim etmoqchimiz bugun buni olib chiqishimdan esa maqsad boshqa hozir o'sha reklamani o'zini ko'ramiz yozilish bo'yicha aksiya faqat o'n kun ikkita xohlagan mahsulot xarid qiling va olti xil mahsulot demak bu demak o'sha magazin yoki kanal reklamasi o'zbekiston bo'ylab dostavka bepul ish vaqti demak bu sayt haqida yoki, yoki kanal haqida biroz ma'lumotlar demak bundan ham o'tamiz mm, mini isitgich hiter e, ko'rdik mini isitgich hitter ikki e, ming o'n to'qqizinchi yil yangiligi e, demak ikki ming o'n to'qqizinchi yilda e, ishlab chiqarilgan va hozirda yangilik hisoblanadi hammom uy xona oshxona ofis va garaj uchun xo'sh hmm, pult va panelda boshqariladi demak bizning de komplektimizda pult chiqmadi lekin mana bu panelda boshqarish mumkin isitish maydoni 20 kvadrat Istish maydoni 20 kvadrat 20 kvadrat bo'lsa bu taxminan 3x3 o'lchamdagi xona hisoblanadi balki noto'g'ri hisoblagandirman agar to'g'risini bilsangiz komentariyaga yozib qoldiring va biz ham o'sha yerdan o'qib o'rganib olamiz tok sarfi kam demak bu mahsulotni eng asosiy reklamasi tok sarfi kamligida mana bu o'zida ham yozib qo'yibdi mana bu yerda ham asosiy urg'uni reklamada uh, to'qqiz yuz vatt tok olishligini yozib qo'yishibdi uh, bu ham ajoyib chunki uh, hozirda juda ko'p isitgichlar asosan bir ikki uch kilovattgacha isitadi xo'sh tok sarfi kam maksimal isitish o'n besh gradusdan o'ttiz ikki gradusgacha xo'sh bu ham bor taymer bor Uh, avtomatik o'zi o'chadi to'g'ri avtomatik tarzda o'chadi uh, soatli rejimi bor o'n ikki soatgacha rejimini qo'ysa bo'lardi havo furkash ikki xil skorostь ya'ni uh, sekinroq hamda tezroq havo purkashi mumkin uh, old fon uch d haqiqatda uch d uch d fon yonib turadi to'g'ri uch d fon yonib turadi razmeri o'nu ikki yani santimetrga o'n yettiyu sakkiz santimetr mana shu haqiqatda o'lchamlar ham shunga mos ixcham sifatli samarali xo'sh material issiq chidamli abc ya'ni issiqqa chidamli issiqqa chidamli deb yozilgan ekan issiqqa chidamli materialdan ishlangan xo'sh endi narxi bu yerda yozilibdi aksiya ellik foiz skidka bilan eski narxi olti yuz ming so'm ekan hozirgi aksiya narxi esa uch yuz ming so'm ekan bu e'lon besh olti yuz mingta a'zosi bor telegram kanalida kelgan bundan tashqari televideniyada ham reklama qilishyapti bir ikki marta ko'zim tushdi hmm, shu e'londagi mahsulotni demak ko'rib chiqyapmiz xo'sh e, asosiy reklamada ishlatilgan so'zlar bu yerda e'tibor beradigan bo'lsangiz masalan mana shu oldidagi yangilik bo'lgan uch d fon rasmini ham ikkita bo'limda yozib qo'yishibdi birinchisi uch d fon rasmi bor ikkinchisi uch d rasmi yonib turadi Aa, bu juda ham reklamani chiroyli qilish uchun kerak bo'lgan so'zlar chunki tekstni uzun qilib mahsulotni maqtash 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 hammasi shu e, haqida bo'lgan endi internetda sotiladigan juda ko'p mahsulotlar e, asosan kamchiligi to'g'risida emas maqtov tomondan gapiriladi va shu usulda xohlagan mahsulotlarni xohlagan narxlarda sotish mumkin biz bu tarafiga qarshi emasmiz chunki savdoda o'zida qo'lida bo'lgan mahsulotni xohlagan narxida xohlagan kishi sotishi mumkin shu mahsulotni hozir mana bu yerda uch yuz ming deb qo'yilgan bo'lsa yana qaysidir internet magazinlarda besh yuz ming olti yuz ming ko'rishimiz mumkin bunga biz qarshi emasmiz xohlagan narxlarda sotishlari mumkin lekin siz va biz sotib oluvchilar ushbu narsaga e'tiborli bo'lishimiz kerak ular xohlagan narxida sotsa biz ham o'sha narxda sotib olishga majbur emasmiz ayniqsa mana bunga o'xshagan mahsulotlarni biz o'z mehnatimiz bilan peshona terimiz bilan topayotgan pullarimizni o'zimiz qayerga sarflashimizni qayerga sarflayotganimizni hisobini bilishimiz kerak ikki yuz ming atrofida topsa bo'ladi boshqa internet magazinlarda yoki shunga o'xshagan internet magazinlarda shu e, narxda sotib topsa bo'ladi lekin gap bunda ham emas biz hozir mana sotib olganimiz kuydi uch yuz mingga olmagan bo'lsak ham baribir qanchaga olgan bo'lsak ham mana kuyib ketdi yaxshi isitgich topish maqsadida bozorga kirib ko'rdim u yerda eskidan sotiladigan bir nechta isitgichlarni ko'rdim haqiqatda ko'zimiz o'rgangan o'zimiz bilgan ko'rib yurgan o'sha oddiy esitgichlar mana bunaqa ikki ming o'n to'qqizinchi yil yangiligi emas avvaldan o'zimiz foydalanib kelayotgan isitgichlar ularni narxi bilan tanishib chiqdim bir yuz o'n ming bir yuz yigirma ming bir yuz ellik ming besh yuz minggacha bor lekin besh besh yuz mingga sotiladigan isitgich bilan mana bu isitgichni judayam katta farqi borligini ko'rdim to'g'ri bu to'qqiz uz vatt tok olar ekan lekin u yerda ham bir kilovatt bir yarim kilovat bir olti kilovatt va ikki kilovattgacha isitgichlarni ko'rdik buni reklamasida yozilishi bo'yicha yigirma kvadrat xonani isita oladi deyishgan lekin ishonish e qiyin bo'lgan narsa havo o'tkazmaydigan hech qayerdan issiqligingiz chiqib ketmaydigan vakuumga o'xshagan xona yasab keyin o'sha yerda shu mahsulotdan foydalansangiz haqiqatda o'sha xonani isitib berish mumkin lekin shu holatda o'zimizni o'zbekchilikdagi foydalanadigan o'zimizni uylarda bu mahsulot umuman isitib bera olmaydi xavfsizlik tarafidan aytishgan farzandlaringiz oila a'zolaringizni hayotini xavfga qo'ymang deyishgan lekin shu mahsulot ham elektrda ishlaydi to'qqiz yuz vatt tok oladi hamda mana bu yerda isitadigan teni bor har qanday elektrda ishlaydigan mahsulot o'zi aslida xavfli sizlarga o'sha pechkalarni sotib oling demoqchi emasman lekin bu bilan ularni narxi bilan bizga beradigan foydasini solishtirganda juda ham katta tafovutni ko'ryapmiz hozirda internet magazinlar yangilik emas bir necha yil avval internetdan biror bir mahsulot buyurtma bersangiz u mahsulotni sizga olib kelishlari o'rnatib berishlari olib kelish tezligi bular barchasi yangilik bo'lgan hozir bular yangilik emas bo'ldi menimcha biz u davrdan o'tdik bizga mana bunday mahsulotlarni reklama qilib o'zlari xohlagan narxda sotishlariga menimcha yo'l qo'ymasak bo'ladi ular reklama qilishsin sotishsin lekin siz o'zingiz uni ko'rib keyin sotib olsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi ushbu video orqali bu mahsulotni flame hiter isitgichini yomonlamoqchi emasman chunki bu ham isitdi o'zim tekshirib ko'rgandim endi buzilib qolganini hisobga olmasa A, lekin Lek biror mahsulot sotib olayotganimizda o'sha mahsulot narxiga yarashami shu tarafini hisobga olish kerakligini yodingizga solmoqchiman to'g'ri pulni o'zingiz topasiz xohlagan narsangizni xohlagan joydan o'zingiz buyurtma bir bering ushbu video bilan kimgadir qandaydir foyda bera olgan bo'lsak biz juda ham xursandmiz video yoqqan bo'lsa like bosing ushbu loyihamizni kelajakda davom ettirmoqchimiz ya'ni internetda shov shuv bo'layotgan reklama qilinayotgan mahsulotlarni buyurtma qilib olib kelib sizlarga taqdim etish loyihasini davom ettirmoqchimiz agar bu loyihamiz sizlarga ham ma'qul kelgan bo'lsa like bosing takliflaringizni video komentariyasiga yozib qoldiring va ushbu loyihamizni nomlash uchun biror fikr kelgan bo'lsa albatta u fikrni ham komentariyada yozib qoldiring biz albatta barchasini o'qiymiz va hammasini ko'rib chiqamiz shaxsan meni o'zimga juda ham yoqdi internetda sotilayotgan eng zo'r mahsulotlarni olib tekshirib va sizlarga o'sha reklama qilib maqtayotgan mahsulotlarni kamchiliklarini yoki o'sha reklamadekmi yoki yo'qmi shularni ko'rsatib berish menga juda ham yoqdi keyingi videolarda uchrashguncha sog' bo'linglar salomat bo'linglar kanalimizda qolishda davom etinglar va albatta ketgan vaqtingizga rozi bo'ling